Einstein haqida siz bilmagan faktlar. Tasavvur qilinga, siz juda aqllisiz va miyangiz muzeydan joy olgan. Ha, bu yuqori aqlga ega bo'lgan har bir kishi bilan sodir bo'lmaydi. Lekin biz barcha davrlarning eng buyuk olimlaridan biri Albert Einstein haqida so'zlashamiz. Eng avvalidan boshlaymiz. Stuttgart va München o'rtasidagi shaharni ko'ryapsizmi? Bu Einsteinning ona shahri, Ulm deb nomlangan shahar. U 1879-yilda tug'ilgan. Xuddi shu yili Thomas Edison o'zining birinchi tajriba lampochkasini sinab ko'rgan. Yana 3 ta Nobel mukofoti sovrindori tug'ilgan. O'sha yili suvda nimadir bo'lgan bo'lsa kerak. Axir butun dunyoda daholar paydo bo'lgan. Ammo Einstein yoshligidan olim bo'lmagan. Aniqrog'i u har doim ham aqlli hisoblanmagan. Ota-onasi bolaligida uning o'zlashtirishidan xavotirda edi. 5 yoshga to'lgunga qadar Einstein to'liq jumla qura olmagan. U o'z fikrini bayon qila boshlagunicha ancha vaqt o'tdi. Biroq u har doim atrofidagi dunyo va narsalar qanday ishlashining tafsilotlari bilan qiziqqan. 5 yoshida uning hayotida muhim bir voqea yuz berdi. Bir kuni otasi unga o'ynash uchun kompas beradi. Bola bunday narsani birinchi marta ko'rar va unga juda qiziqib qoldi. Ayniqsa, mili doimo yerning magnit qutbiga ishora qilib turishi uni hayratda qoldirdi. Keyinchalik Einstein o'zining tarjimai holida kompasga bo'lgan ishtiyoqi uni dunyoda ko'rinmas kuchlar harakat qilishi mumkinligi haqida o'ylashga majbur qilganini yozgan. U bu kelajakdagi kasbni tanlashda juda muhim voqea bo'lganini xotirlaydi. 15 yoshida Einstein allaqachon diferensial va integral hisoblarni o'zlashtirgan edi. Agar siz ham men kabi bu nimani anglatishini tushunmagan bo'lsangiz, aytib o'tay. Bu uzunliklar, maydonlar, hajmlar va tezliklarni hisoblash bilan bog'liq. O'shanda o'smir bilimning ba'zi sohalarida yuqori natijalarga erishgan, ammo boshqa sohalarda, masalan, til o'rganishda qiynalgan. U maktabni umuman yoqtirmasdi. Uni ko'pincha kuchli va tushunarsiz xarakterga ega bo'lgan odam sifatida tasvirlashgan. Einsteindan charchagan bir o'qituvchi hatto bu yigit hech qachon hech narsaga erisha olmasligini aytgan. U qanchalik xato qilgan edi. Nima bo'lmasin, maktab hayotiga moslasha olmaslik Einsteinni 15 yoshida o'qishni tashlab ketishga majbur qildi. U Shvetsariyada keyingi qadamlarini tashladi va Syurixdagi nufuzli Shvetsariya texnologiya institutiga hujjat topshirdi. 2 marta urinib ko'rdi. Birinchi safar u kirish imtihonidan o'ta olmadi. Matematika va fizika fanlaridan imtihonlarni yaxshi topshirdi. Ammo u til, zoologiya va botanika bo'yicha imtihonlardan past baholar oldi. Yana bir muammo shundaki, imtihon fransuz tilida o'tkazilgan. O'qishni o'rta maktabda davom ettirdi. Aynan mana shu maktabdagi a'lo baholari tufayli institutga kirishga muvaffaq bo'ldi. U bo'lajak matematika va fizika o'qituvchilari uchun 4 yillik o'qishni boshladi. Bu yillar Einstein uchun hal qiluvchi yil bo'ldi. Aynan o'sha yerda u fizika fakultetidagi yagona qiz va bo'lajak rafiqasi Mileva Marich bilan tanishdi. 1900-yilda Einstein o'qishni tugatdi va ikkala mutaxassislik bo'yicha diplom oldi. Einsteinning aytishicha, agar siz buni oddiy tushuntira olmasangiz, demak o'zingiz yetarlicha tushunmagansiz. Uning uchun murakkab narsalarni oddiy tushuntirish qobiliyati o'qitishning asosi edi. Shuning uchun ham u mehnat faoliyatini boshidayoq o'qituvchi bo'lishga harakat qilgan. O'qishni tamomlagandan so'ng matematika va fizika fanlaridan dars berish uchun bir qancha ilmiy dargohlarga hujjat topshirgan, lekin uni hech qayerga ishga olishmagan. 2 yillik izlanishdan so'ng u Berndagi Shvetsariya patent idorasiga ishga joylashdi. Avvaliga Einstein bu taklifdan unchalik mamnun bo'lmadi. Shunga qaramay, u hayotining keyingi 7 yilini shu lavozimda o'tkazdi. Ma'lum bo'lishicha, bu lavozim unga taqdir sovg'asi ekan. Ertalab va tushdan keyin u patent uchun topshirilgan arizalarni o'rganar, ixtiro haqiqiy yoki yo'qligini baholardi. Kechqurun esa o'ylashga vaqti bo'lardi. Ish
intellekt talab qilmas va bu Einsteinga bo'sh vaqtini o'zi sevgan narsaga, fizikani o'rganishga bag'ishlashga imkon berardi. Keyin dunyodagi eng mashhur olim uchun hamma narsa tezlashib ketdi. 1905-yil, bahor. Bir kuni kechqurun Einstein patent idorasida o'z ishini tugatib tashqariga chiqdi. Tramvayga o'tirdi va uyiga yo'l oldi. Ushbu tramvayda atrofdagi koinotning ishlashi haqidagi g'oyasini butunlay o'zgartirgan nimadir sodir bo'ldi. U tramvay oynasidan tashqariga tikilib, Berlin markazidagi soat minorasiga beparvo qaradi. Keyin tramvay harakatlana boshladi. Shunda u, agar tramvay yorug'lik tezligida harakatlansa, nima bo'lishini tasavvur qildi. Sekundiga 300 ming kilometr tezlikda harakatlansa, u holda soatning millari amalda to'xtashini tushundi. Shu bilan birga, minoradagi soatning millari odatdagi tezlikda harakatini davom ettirayotgan bo'lar edi. Ammo yorug'lik tezligida sayohat qilayotgan odam nuqtai nazaridan vaqt deyarli to'xtab qolgandek qabul qilinardi. Bu fikr Einsteinni butunlay lol qoldirdi. U kosmosda qanchalik tez harakat qilsangiz, vaqt ichida shunchalik sekin harakat qilishingizni tushundi. Bu Einsteinni vaqt nisbiy bo'lishi mumkin degan fikrga olib kelgan birinchi g'oya edi. Boshqacha qilib aytganda, bu har doim kuzatuvchining tajribasiga bog'liq. 1905-yil Einstein uchun mo'jizalar yili bo'ldi. O'sha yili u 4 ta asar yozdi. Ular keyinchalik nashr etildi va insoniyatning koinot haqidagi qarashlarini o'zgartirdi. 1905-yilda nashr etilgan asarlar orasida unga jahon miqyosida shuhrat keltirgan nazariya ham bor. Bu Einsteinning nisbiylik nazariyasi. Bularning hammasi tramvayda uyga qaytishda boshlangan. Ishonamanki, siz maktabda Einsteinning ushbu mashhur formulasini o'rgangansiz. E mc kvadratga teng. Bu asosan energiya massasi yorug'lik tezligining kvadratiga teng ekanligini anglatadi. Agar buni tushunish qiyin bo'lsa, tashvishlanmang. Einsteinning o'zi matematikadagi qiyinchiliklaringizdan tashvishlanmang degan. Sizni ishontirib aytamanki, mening qiyinchiliklarim bundan ham katta. Ehtimol, biz bu masalada u bilan ham fikrdirmiz. 1921-yilda Einstein yorug'lik nazariyasi uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'ldi. Ammo nisbiylik nazariyasi uchun emas. Ilmiy hamjamiyatning bir qismi Einsteinning nisbiylik nazariyasiga hali ham ishonmas edi. Chunki u tortishish qonunlarini hisobga olmagan. Einstein ham bu haqda juda xavotirda edi. Shuning uchun u o'z kashfiyotlari haqida o'ylashdan to'xtamadi va ularni yaxshilash yo'llarini doimo qidirdi. Olma daraxti tagida o'tirgan va boshiga olma tushganidan keyin tortishish kuchini kashf etgan odam Isaac Newtonni eslaysizmi? Newtonning fikricha, tortishish sayyoramizdagi va koinotdagi barcha jismlarga ta'sir qiluvchi doimiy kuchdir. Newton kashfiyotlarini inobatga olgan holda nisbiylik nazariyasini yakunlash uchun Einsteinga yana 10 yil kerak bo'ldi. Einsteinning yangi umumiy nisbiylik nazariyasi tortishish kuchi qanday ishlashini tushuntira oldi. Masalan, quyoshning tortishish kuchi qanday qilib yerni orbitada ushlab turadi? Einsteinga ko'ra, quyosh kabi og'ir narsa kosmosda chuqurlik hosil qiladi. Massasi kamroq bo'lgan boshqa jismlar, masalan, yer bu chuqurcha ta'sirida qoladi. Va xuddi piyola ichida doimiy aylanib yuruvchi koptok kabi quyosh atrofida harakatlanadi. U bu kashfiyoti uchun boshqa Nobel mukofotini olmadi. Ammo u fizika olamida inqilob qildi. 1930-yillarda Einstein Qo'shma Shtatlarga ko'chib o'tdi va Princetonda o'qituvchi lavozimini egalladi. Qolgan yillarda u Nyu-Jersida yangi tashkil etilgan Ilg'or tadqiqotlar institutida dars berdi. Einstein hech bir mamlakatda o'zini vatanidagidek his qilmasligini aytgan bo'lsa-da, Qo'shma Shtatlar unga yoqqan ko'rinadi, chunki u umrining oxirigacha shu yerda yashagan. Aziz do'stlar, Expert Media'ga obuna bo'ling. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yana ko'rishguncha.